Meksika taomi bo'lgan taco haqida eshitganmisiz? Eshitmagan bo'lsangiz yaqinroqqa keling. Bugun o'zbekona taco tayyorlab ko'ramiz. Tovuq filesini kubik shaklda to'g'rab, sellari chiqquncha yaxshilab qovuramiz. Sellari uchib ketgandan keyin ustidan kubik shaklda to'g'ralgan piyoz, chesnok va pripravalarni solamiz. Ularni ham sarg'ish rangi kirguncha yaxshilab qovuramiz. Massamizni yaxshilab qovurganimizdan so'ng ustidan tomat yoki bir dona pomidor sovuramiz. Tomat qo'shganimizdan so'ng 200 ml ya'ni 1 piyola suv qo'shib va ustini 20 minutga yopib, eng past olovda qoldiramiz. Ungacha taco nonini yasashga yo'l olamiz. Taco noni uchun bizga lavash xamiri yordamga keladi. Lavash xamirining bitta listini olib, videoda ko'rsatilgandek to'rtga bo'lib olamiz. Va lavash xamirini bir yoniga kosani qo'yib, kosa razmerida aylanalar kesib chiqamiz. Shu ishni lavash xamirini bu yon tomoniga ham qaytaramiz. Shunda bizga 8 dona taco nonchalari tayyor bo'ladi. Agarda siz ko'pchilik bo'lsangiz, bir pachka lavashni o'zi yetadi, chunki bir pachka lavashdan 24 dona taco nonchalari chiqadi. Kesilgan taco nonchalarini shunaqa qilib duxovka sitkasidan o'tkazib olamiz. Bu nonchalarimizni qotib olishi uchun oshxona haroratiga 10 minutga qoldiramiz. Ungacha duxovkani 200 gradusga qizdirib olamiz. Nachinkamizdan ham bir xabar olib qo'yamiz, chunki bu orada nachinkamizning suvi ancha uchgan bo'ladi. Suvi uchgan nachinkamiz ustidan 200 ml sut qo'shamiz. Sut qo'shmasangiz ham bo'ladi, sut tabingizga qarab tanlanadi. Ungacha 200 gradusga qizigan duxovkamizga taco nonlarimizni 10 minutga jo'natamiz. 3 ta qaynatilgan tuxum, 100 gram dudlangan pishloqni terkadan o'tkazamiz. Taco nonlarimiz ham duxovkadan chiqdi. Bizga endi oxirgi bosqich taco nonlarni nachinka bilan to'ldirish qoldi. Birinchi bo'lib tovuqli nachinka, keyin esa terkadan o'tkazilgan tuxum va pishloqlarimizdan solib chiqamiz. Ustini xohishingizga qarab ko'katlar bilan bezatishingiz ham mumkin. Marhamat, o'zbekona taco ham tayyor. Yoqimli ishtaha.